Hop. Assalomu alaykum, Azbek Uz kanali obunachilari. Bugun biz Farg'ona viloyati Qo'shtepa, Qumtepa chorva bozoridamiz. Qumtepa chorva bozorini sigirlar qatoridan videorolikimizni boshlayapmiz. Mana, hammalaringga tong muborak bo'lsin. Bugun число 25 sentyabr 2025-yil. Biz Qumtepa chorva bozorida sigirlar qatorida videoroliklarimiz boshladi. Xato kamchiliklarimiz bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Maxsus kelsa, bittadan layklar bosib, layk tugmachalardan bosib, qo'ng'iroqchani, mana shu yerda qo'ng'iroqcha bor, qo'ng'iroqchani yoqib qo'ysalaring, bizga obuna bo'lasizlar. Mana, sigirlardan ko'rsatishni boshlaymiz. Mana, bormi aka, sigirlar qancha ekan? 28 million kam aka. Hali 28 million. Kami bor. Kami bor. 10 litr. Bozor qancha qildi? Bozor 24,5 qilishyapti. Bozor 24,5 qilishyapti, berilgan yo'q ekan a. Picha picha bilan yursa, berib yuborasizmi? 10 litr suti bor. Birinchi. 10 litr, 10 litr suti bor ekan, birinchi bolasi. Telefon nomer beramizmi? Ha, 99lik. 99lik. 438. 438. 79 16. 79. 16. 16. Telefon qilaveradi. Mana shu sigirimiz yo'q, sotilib ketmasa. Bolasi nima, xunajin, bolasi xunajin ekan, yangi tug'ilgan, bir haftalik bo'ldi shekilli. 4 kun bo'ldi. 4 kun bo'ldi, 4 kunlik bo'libdi bolasiga. Mana. Sog' bo'lasiz, rahmat. Aka, bu ena bola ekanmi? Ena bola, ha. Qancha qilishdi? 28. 28 million. Qancha deyapsiz siz? 35. 35. 28 million qilishyapti ekan, berilgan yo'q ekan 28ga. Mana, xunuk. Qon bo'g'ozmi? Bo'g'oz, 4 oylik bo'g'oz. 4 oylik bo'g'oz ekan. Mana. Telefon nomer beramizmi? Boladan olaverasiz. Ana shuni nomerini olasiz. Qancha ekan bu? 38 kami bor. 38. Bozor qancha so'radi? 33,5. 33,5. Bozor 33,5 so'rabdi, berilgan yo'q ekan. Telefon nomer beramizmi? Beraveramiz. 91lik. 91lik. 673. 673. 55 52. 55. 52. 52. Aloqaga chiqaveradi, sigirlar kerak bo'lsa. Mana. Necha litr suti bor? 8 litr. Mana. Bu limuzin paroda kimdan ekan? Salomat. Bu mana shu Qohor boydan. Qohor boy. Boy, ha. Qancha deyapsiz? 33 million deyapman, kami bor. 33 million deyapti, kami bor ekan. Novvosa bola. Bolasi nov. Bolasi novvosa ekan. Suti 10 litr deydi. Suti 10 litr ekan. Xatirlaydi. Telefon nomer beramizmi? Ana beradi. Telefon nomer beramizmi, tog'a? Tog'asi nomer ber. Berib yuboring nomer. Bir nomer yo'qmi? Sigirlar qatoridan. Mana. 91lik. 91lik. 664. 664. 32. 32. 97. 97. Rostizmi? Aloqaga chiqilaveradi. O'zini ham oling. Necha oylik bo'g'oz ekan? Boshini chiqarmay qo'ying. Necha oylik bo'g'oz ekan? 5 oylik. 5 oylik. 5 oylik. Necha litr sutga? Birinchisiga endi. Birinchisigami? Ha, birinchisiga. Xunajin ekan, birinchisiga ekan. Qancha deyapsiz pulini? 25 million deyapti. 25 million. Bozor savdo qildimi? 21 million qilyapti aka. 21. Mana xunadi sifatini. Hozir. Qancha deyapsiz? 15 kami bor. 15. Bozor savdo qildimi? Yo'q, endi. Endi ekan. Telefon nomer beraveramizmi? Yo'q, telefon nomeri yo'q. Sotib yuboramizmi? Bo'ldi. Tamiz. 93lik. 93lik 155 155 14 97. 14 97. Aloqaga tiqilaveradi. Yil. Hisob chiqaveradi. Ha? Topsini ayamaysizlar, etma tug'ib qo'ysalaring bizga e'tibor. Qo'ng'iroqdan yoqib qo'ysalaring birinchi bo'lib yetib borasiz yeriga. Ko'rishlaring mumkin. Bu simental sigirimiz gumon ekan. Qancha deyapti 40 million? 40 million. 40 million. Bu bozor savdo qildimi? Ha. Qancha? 5,5. 35,5. Telefon nomer beramizmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Sotib yuboramiz. Sotib yuboramiz. Rahmat. Bu kimdan ekan? Sigir. Sigir 35 million. Bolasini ovoz. 35 million. Sigirlar zo'r ekan ko'char. Bunisi kimdan? Bunisi 32 kami bor. Bo'g'oz 8 oy. Bunisi 32 kami bor ekan. Bo'g'oz 8 oylik. Qancha so'rashdi bozor? So'ragan yo'q, hozir kirdim. Oz kiribdi, so'ragan yo'q ekan. Telefon nomer beramizmi? Yo'q, sotib yuboramiz. Sotib yuboramiz. Hop, rahmat. Tog'a, bu necha yillik bo'g'oz ekan? Aka? Necha yillik bo'g'oz ekan bu? 9 oylik. Qancha qilishyapti? 23 million. 6 oylik ekan deyishyapti. 23. Sotilganlar 16 millionga sotilganlar. Buni qanchaga sotilibdimi? Sotiladi endi 30 million deyapti. 30 million deyilyapti ekan. Netletisi bor, bolasini olsa ekan. Buni YouTube'ga chiqarmay qo'yavering, o'zlari chiqarishi. Qancha savdo bo'lyapti ekan? Qancha savdo bo'lyapti ekan? Qadrli do'stlar, xayrlashamiz. Qaddingiz, qadringiz baland bo'lsin. Qolsa yana uchrashguncha deb qolamiz. Like tugmachalaridan ko'proq bosib, qo'ng'iroqchalar yoqib qo'ysalarni birinchi yetib borasiz yerga. Sigirlar qatoridan ko'rsatdi. Endi buqalar qatoriga o'tamiz. Ikkinchi qismi buqalardan bo'ladi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.